Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun sana 4 mart 2022 yil. Pavloniya nihollarimiz mana o'sishi. 100% hammasi shuna o'sayapti sekin-sekin. Bu nihollarimiz ildiz qalamchadan tayyorlangan. Mana narxlarini aytib o'tmoqchi edim mana. Yani şu nihollarımız 10.000'den bu navımız en bir navı. Bu navımız bana FD navı. Bunlar 10.000. Bahar mavsumu gelme az kaldı aziz yurttaşlar. Kimi uçaskası sotigi kam bo'lsa 10-15 ta ketadigan bo'lsa bemalol tortinmay kelib zakaz qilib olib ketishinglar ham mumkin. O'zingizlar kelib 10-15 ta 20 ta joylarga qarab bemalol sotib olsanglar bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lib podpisatsiya bo'lsanglar shu hali ko'p videolar YouTube kanalimizga joylaymiz. Rahmat, sog' bo'linglar.